Салом, дуслар, ушбу видеомиз оркали семирish сабаблари ва уни олдини олишни кўриб ўтамиз. Семириб кетишнинг бош сабаби тамадди қилиш тартибининг ўзгаришидир. Тартибнинг бузилиши аста-секин ўз ортидан меъёрдан ортган килограммларни ҳам етаклаб келади. Шу сабабли нонуштани ўзингиз еб, тушликни дўстингиз билан баҳам кўринг. Кечки таомни эса ўзингиз биласиз. Дуслар, видеодан узоқлашманг, ушбу видеомиз орқали 10та семиришнинг сабабларини кўриб ўтамиз. Бўлмаса, кеттик. Семиришнинг биринчи сабаби кун бўйи компьютер қаршисида, уйда эса ойнаи жаҳон ропарасида ўтирамиз. Эрталаблари йугуриш ёки ҳеч бўлмаса оддий жисмоний машқларни унутиб қўямиз. Семиришнинг иккинчи сабаби калориясы жуда юқори бўлган озуқ-овқатларни истеъмол қилиш. Бунда организм қабул қилган калорияни нимага сарфлашни билмайди. Бунинг ечими жуда ҳам осон. Жисмоний ҳаракатларни ошириш, натижада моддалар алмашинуви нормалашади. Қониқарли натижага эса спорт, рақс ва сузиш орқали эришиш мумкин. Семиришнинг 3-чи сабаби қуйидагича. Ер юзидаги 30% инсонлар асаб бузилиши оқибатида, айниқса ташвишлар, тушкунлик ҳолатларида ортиқча вазн топлашади. Ba'zida ishtahaning qarnay bo'lishi va semirish ruhiy xastaliklarning tashqi alomati bo'lishi mumkin. Semirishning 4-chi sababi ayollar bilan bog'liq. Ayollar uchun vazn ortish muammosi ko'p uxlash, yomon kayfiyat, bosh og'rig'i, zerikish va ishtahaning ortishi kabilar bilan birgalikda kuzatilayotgan bo'lsa, bu hayz oldi sindromining yaqqol ko'rinishidir. Nozik kunlardan keyin hammasi yana o'z o'rniga tushib, keyingi oygacha shunday davom etsa, bu holda gormonal va ichki a'zolar faoliyatini tekshiruvdan o'tkazish lozim bo'ladi. Semirishning 5-chi sababi ota-onangiz, qarindoshlaringiz to'ladan kelgan yoki to'lishishga moyil bo'lib, oila a'zolaringiz ko'p taom iste'mol qilsa, masalan, onangiz yoki buvingiz 35 yoshida ortiqcha vazn yig'gan bo'lsa, siz ham ularning izlaridan borishingiz ehtimoli ancha yuqori. Semizlikka moyillik genetik omillar sanaladi. Semirishning 6-chi sababi tana vaznining ortishi, lanchlik, harakatdagi tormozlanish, mushaklardagi og'riq va qabziyat natijasida bo'lishi mumkin. Yuz va qo'llarda shishlar, milklar qonashi, pulsning sustlashishi, sovqotish va teri qurishi kabilar kuzatiladi. Ehtimol qalqonsimon bezlari oz miqdorda gormon ishlab chiqarayotgani uchun gipotireoz xastaligiga chalingandirsiz. Buning sabablari turlicha bo'lishi mumkin. Buning yechimi juda ham oddiy. Siz o'zingizni tekshirtirishingiz, ya'ni qalqonsimon bezlar gormonlari darajasini tahlil qilishingiz kerak. Semirishning 7-chi sababi quyidagicha. Yuzingiz to'lishib, yonoqlaringiz qizarishi, tanada tuklarning ko'payishi kuzatiladi. Qon bosimi oshib, ayollarda hayz davri buzilishi, erkaklarda potensiyaning susayishi bezovta qiladi. Semirishning 8-chi sababi surunkali buyrak xastaliklari. Yurak qon tomir tizimida yoki ovqat hazm qilish organlari faoliyatida muammolar bo'lsa, tana vazni shishlar yig'ilishi hisobiga ortib boradi. Semirishning 9-chi sababi quyidagicha. Vazningiz ortish holati, teri qichishi, furunkulyoz, tez-tez hojatga chiqish, ko'rish qobiliyatining pasayishi, tez-tez chanqoq bilan bir paytga to'g'ri kelyaptimi? Demak, bu qandli diabetning 2-chi toifasi sababli bo'lishi mumkin. Tezda endokrinologga murojaat etib, qondagi shakar miqdorini tahlil qildiring. Oshqozon osti bezlarini tekshiruvdan o'tkazish lozim bo'ladi. Semirishning yana bir sabablaridan biri siz gormonal zo'riqishlar, homiladorlik, klimaks, balog'at davrini boshdan kechirayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu davrlarda organizmdagi turli tizimlarda o'zgarishlar va vazn ortishi kuzatilib, bu tabiiy holat hisoblanadi. Videomiz nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, omon bo'ling.